Diqqat, dahshatli xabar. Vietnam shimolini qamrab olgan Yagi to'foni davom etmoqda. Kecha 9-sentyabr kuni Phu Thu provinsiyasidagi Gaujum Phuong Chau yo'l ko'priga qulab tushdi. Oqibatda 10 ta avtomobil va 2 ta skuter Hon Ha daryosiga tushib ketgan. Kuni kecha xabaringiz bor, Vietnamga kuchli Yagi to'foni yopirildi. Natijada 14 kishi halok bo'lgan. Tayfun tomlarni qulatib minglab uylarga zarar yetkazgan, ko'plab binolarning derazalari singan. 10 minglab daraxtlar sinib, ildizi bilan qo'porilgan. Hey, you